Boz, chetel barbir chetelda. Yaqinda Amerikaga borib keldim, u mazza qilib dam oldim. Aka, sizga havas qilamanda. Aka, samolyotda uchdingizmi? Ha, samolyotda. Ana samolyotdagi qizlar bor-ku, bo'yi o'zini chiroyli zo'r kiyim olgan. Starstalar. Bu ashyo yo'qotdi menga. Starsta? A, stabilizator. Spravka. Shpris. Shpaklovka. Skripka. Samokat. Shpaga. Skoriy. A, yo'g'i. Anaqa skameyka. Sayyorami? Surayomi? Sevarami? Styuardessa. Styuardessa. Ha, u aka yomon yoqadi o'sha styuardessalar, mana desa. Ular mayli, bilasizmi, eng qiyini kimga? Anu boru, ichuvchilar. Ichuvchi? Uchuvchi deng aka. Nutqingiz bormi? To'g'ri. Yo, ha. Aka, mana bugun yugurib chiqibdi, tanishingiz yo'q, mana komissiya to'g'ridan. Komissiya to'g'rik? Ha, yo'q, yana kosa to'g'rik. Yo'q. Kasi konstitutsiya. Konferensiya. Kamitsiya. Kosmos. Nasos. Vulkanizatsiya. Sos, yo'q, adashib ketdim. Kosomatolog. Kosomatolog. Masablakot. Nima? Kosmetolog. Kosmetolog. Ha, aka, o'shandan tanishingiz yo'qmi? Kosmetolog. Adashib. Unga borib nima qilasiz? Men eshitganman. Bunaqa ugri-pugri, bunaqa narsalar uylansa yo'q bo'lib ketar ekan o'zidan o'zi. Yanami? Yo, ha.